Hayolimizdan o'tkazaylik. Ota-onasi o'tganlar. Ota-onangiz kecha sizdan rozi bo'lib o'tdimi? Xursand bo'lib o'tdimi? Duo qilib o'tdimi? Bugun farzandlaringizga siz qanaqa munosabatda bo'lyapsiz? Farzandlaringiz sizni duoingizni olyaptimi? Sizni rozi qilyaptimi? Xatolarimiz bo'lgan bo'lsa, kecha ranjitgan bo'lsak, bugun borib oyoq qo'llarini o'pib duolarini olaylik. Qandoq qilib ranjitgan, qandoq qilib yig'latgan bo'lsang, shundoq qilib kuldirgin deganlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Chunki ota-onani rizosi bizlarni Robbimizga rizo bo'lishligiga sabab bo'ladigan eng katta omil, eng katta vosita mana shunda. Bularsiz hech kimmiz azizlar. Bugun o'tirgan maqomimiz, bugun obro'yimiz, bugungi ilmimiz, bugungi cho'ntagimizdagi pulimiz, bugungi qurgan uyimiz, bugungi uyimizda turgan yashagan farzandlarning hammasi asosi mana shular. Mana shu uchun bularni xizmatlarini qilib duolarini olaylik azizlar.